Do'stlar, yangi yilning zo'ri bor. Biz Toshkentga China Motors'ga keldik. Bahromjon akamdan ma'lumotlar olib o'tamiz. Ravshan TV kanali a'zolari, assalomu alaykum. Sizlarga yangilikning kattasi. Isuzu'ni puliga ikkita mana bunaqa furgonlardan olsangiz bo'ladi. İçida bonuslar ham mavjud. Bundan tashqari katta bonuslar bor. Katta bonuslar bor. Bitta Suzuki puliga ikkita shundan olsa, arendaga chiqarib qo'ysa ham katta daromad kelib turaverasiz. Qizig'i metan o'rnatsa ham bo'ladi. Metan o'rnatsa bo'ladi. Video davomida ma'lumotlar berib o'tamiz. Bahromjon aka, o'zi ikki xil ko'rinishda bor ekan-a? Bor, ikki xil. Avtofurgon. Farqi nimada bularda? Bularning farqi avtofurgon shtorkalik varianti, shtorkasiz variant. Pulida qanaqa farq bo'ladi? Pulida farqlari bor. Bu 46500 dolar, 44000. Ha, ikki xil bo'ladi-da? Xo'p, endi bir boshdan savolga o'tadigan bo'lsam, bu mashinamizga metan tushadimi aka? Metan 100% tushadi. Bunisiga ham, bunisiga ham. Ikkosiga ham metan o'rnatsa bo'ladi. O'zimizda servis mavjud. O'zimizda qo'yib olsalar, bonuslari ham bor. Nimalariga moy almashtirishlari, texod qilishlari ham o'z ichida. Ichida bo'ladi. O'zimizning servisida. A, demak, o'zlaringda ham bor. Bor. Boshqa joyga borib o'tirishmaydi, ishonchli o'zlaringda o'rnatib qo'yishaveradi. O'zimizda qo'ysalar, motor o'tkichini nimasi yo'qolmaydi. O'sha 1 yil garantiya. Garantiyasi qolaveradi. O'zlaring o'rnatib bersangiz. Agar boshqa joyda qo'ysalar, keyin 6 oyga qisqaradi. Qisqaradi, ne? Xo'p, endi savol, aka, nechta balon o'rnatsa bo'ladi? Mutaxassisimiz bor, mutaxassisimizga telefon qilib nima qiladilar? Kelishga qoldi. O'zimiz endi aytishimiz bilan bo'yicha o'sha 8 ta qo'yadi. I plus shu 7000 8000 atroflarida narxlar. Endi o'zlari bilan gaplashsalar, yana maslahatlashsa yaxshi bo'ladi, deb. Mijozni nimalariga xohishiga qarab. Xohishiga qarab. Misollar 5 ta qo'ymoqchi. Ha, kimgadir 5 ta, kimgadir 4 ta. Kimgadir 10 ta o'zi ijod qilib nima qiladilar. Xo'p, endi asosiy narsalari salarkada ham yuradi, aka. Asosiy dizelda. Ha, mana. Batta, xo'p, mashinasini aytaylik, bu nima vazifa beradi? Bu gorniy tizimi. Bu shahar ichida o'sha salarkani nima qilganda zararsizlantirib, o'sha aholiga zararsizlantirish nimasi? AdBlue sistemasi. Demak, ob-havoga nima bo'lmaydi? Ob-havoga nima bo'lmaydi? Agar buni olib tashlasalar, u bu ishlamaydi, ishlamaydi-da. Xo'p, rasxod qancha endi bularga? Rasxod так, dizelni baki 300 litrlik bo'lib, 100 litrga, 100 kilometrga, так, 24 ta yozilgan, lekin o'sha yuk bilan 30 tagacha boradi. Xo'p, endi aka qarang. Xo'p, shunaqa perval joylarda qana yuk bilan tortaladi bu mashina? Suzuki bilan raqobatlashaladi, raqobatlasha oladi. Gorniy tizimi bor, ABS tizim tormozlari bor, ammo ustovalari shofir akalarimizga qulayliklari bor-da. Bemalol yuk tortaveradi. Tortaveradi. Xo'p, endi Isuzu'ga qancha yuklanadi-yu, bunga qancha yuklanyapti? Endi bu 9 metrlik bo'lib, 54 kubalik bo'lib, bunga hozir dokument bo'yicha 20 tonna bo'ladi, lekin mijozimiz keldilar. 30 tonnagacha yuk bo'lsin, bemalol haydab yuribdi. 30 tonna ham yuklashdi. Bemalol. Demak, bizda misol 20 tonna deysa, undan ham oshirib o'zimiz kelajakda oshiqroq olar 25 tonna deb aytamiz, lekin mijozlar kelib aytishdiki 30 tonnagacha yuk bo'lgan. Demak, xudo xolasa pishiqli tomonlama pishiqdi. Bitta ko'rsataylik qanaqa pishiq bo'lgan bu. Bu endi qarang. Bu mostimiz nimasi baquvat. Endi ikki taraflama ketgan nimalarimiz. Mana. Plus bo'lgan. Bunaqasiga, bunaqasiga. Mana. Uzoqroq xizmat qilish uchun mashinalar. Nimalarimiz zaklovkada olingan. Svarka emas. Baquvvat taraflariga plus qo'shimcha ana bular bo'ladi. Ha, yana ham xavfsizlik tomonlama ko'proq yuk olish uchun. Yuk oladi. Mana. Bu tomonda ham qo'yilgan ekan. Qo'shimcha ana bu qo'shimcha bu yoqda ham bor. O balonlarimiz ham balonlar zapaska ham bor ekan. Zapaska balonlarimiz bor. O'zi balonlarimiz 2 mos bo'lib. Tak, razmerlarimizga kelsak 11R 22.5lik yumshoq balonlar qo'yilgan. Önta balon iplus nimasi ham bor. Zapaska. Zapaska 11 ta. Xo'p, endi aka bitta savol. Shuning razmerini bitta aytaylik aka. Razmerlari aka 9 metr bo'lib. Mana, vo' uzunligini qaranglar. Uzunligi 9 metr bo'lib. 2.5 ga, balonligi ham 2.5. Xo'p, tepa ochiladimi aka? Tepa ochiladigan. Bitta ochib ko'rsatsak bo'ladimi? Ravjon aka, bu oxirgacha ochiladimi? Oxirgacha ochiladi. Qani bitta ochib ko'rsataylik. So'z isbot bilan deganda. Vo' endi buni pultlari bor, pultlari bor. I plus pultlari nima bo'lmasa, u yoqda knopkali joylari ham. Ha, knopka ham bor. Mabodo pult ishlamasa knopkali. Batareyalar endi bari nima bo'ladi? Tuyab qolsa. Undan tashqari, yuk yuklaydigan akalarimiz yaxshi biladi. Tepadan yuklasa ham oson bo'ladi. Shuning uchun bu shtorkalik variant qulaylik. O'sha furgondan afzallik tomoni. Afzallik tomoni. Narxi ham o'shanda, narxi ham o'shanga 46500 dollar turishi. Sizga qo'shilib qolgan. Xo'p, shu bo'yicha ana shu
nimasi? Sababi, ne? Sabab. Shu narsalar uchun texnikasi. Ko'p nimaga bo'ladi? Masalan, shunday yuklar bo'ladi. Avtokran bo'ladigan narsa bo'ladi, shuning uchun. Bir xil joylar bo'ladi. Qo'yib bo'lmaydigan joylar, shuning uchun kran bilan bunday qo'yadi. Kirib bilmaydi. Keyin yana bitta narsasiga, hozir o'zingiz ko'ryapsiz. Mollar, qo'ylar sezonni kelyapti, yuk tashiganda ochiq havoda qo'ylar dimlanib qolmasligi uchun olib ketishga ham katta qulaylik beradi, to'g'rimi? Mana ko'rsalaring bo'ladi do'stlar, shu narsalarga e'tibor berasizlar. Keyin yana bitta savol aka, zatniyga yurganda shopirlarimiz qiynalmasligi uchun bir qulaylik bormi? Qulaylik juda ko'p. Mana bu kameralar bor. Bomba mana do'stlar. Zatniyga yurganda Zavaskoy Xitoydan shunday keladi. Ichkarida monitor bor. Ko'rib turishaveradi. Ha, ko'rib turasiz. Kechpayt yurganda qiynalmaydi, svetlari zo'r yoritadi. Yoritadi. Shu mashina ketayotgan bilintiradi. Bilintiradi. Ha, demak, u tomonlarga chiroqlari bor, misol, aerodinamiklari, misol, zadinda uradigan chiroqlari, tormoznoy. Xo'p, endi aka, bu kuzib zanglamaydimi? Qana bo'ladi? Yo, zanglaydimi? Zanglamaydi. Zanglamaydi. Metallari qattiq nimadan ishlangan? Furgondan plus tomoni bitta tarafi shtorkalik, i plus ichi obshivkalik keladi. Chapshkaling. Hozir uni ko'ramiz. Ko'rsatib o'tamiz videoda. Xo'p, endi ko'pchiligi qiziq bo'lishi mumkin. Garantiya qana bo'ladi? Qana holatda garantiya berishadi? Necha yilga beriladi? China Motors kompaniyasi har bitta texnikamizga, hammasiga 1 yil garantiya beramiz. 1 yil garantiyamiz nimaga degan savol tug'iladi. Avtofurgonni yuragi bo'lgan motoriga, i zadni mostiga, i korobkasiga 1 yil garantiya beramiz. Asnavnoy 3 ta narsasiga garantiya beriladi. Aka, buni arendaga ham berib qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bitta Isuzu olmayman, ikkita olib bizadan arendaga beradigan nimalar ham chiqdi-da. Xo'p, kuniga necha pul foyda olib keladi bu? Oyiga 3000 dollar. 3000 dollar kelaveradi. Kelaveradi. Ha, demak, shopir ishonchli shopirlarga berib qo'yishadi. Oyiga 3000 dan olib yotishaveradi. Hech qanaqa hali boshqa narsaga aralashmaydi. Oyma-oy pulni olishaveradi. Juda ham zo'r. Bu yuk to'rtada Xorazm, Buxoro, Buxoro, Toshkent. Shu qancha yuklar bo'lsa, bemalol pochta qilib, pochtadan olsa bo'ladi. Yana chetiga bitta savol. Mavado buzilib netadigan bo'lsa, zapchasidan qattiq olsak bo'ladi. Zapchas o'zimizda servisda ham bor. Bu Chakman, bu 1 yillik brend emas, necha yillik brend. Bu hamma sharoitlari, nimasi zapchaslari mavjud. Bizi O'zbekistonga aholimizga kirib keldi, ma'qul kelgan mashinalardan biri. Ma'qul kelgan mashinalar. Suyib sotib olishyapti, yaxshi ish bo'lyapti. Bunga raqobatdosh Fav avtofurgoni ham kelyapti, lekin Fav'ni mijozlardan ko'ra Chakman juda ko'p. Xo'p, bu mashinamizning ham funksiyalari bir xilmi? Bir xil. Bitta o'sha farqlari shu tepasi ochilib yopiladigan. Ha, bitta farqi shunda. Ha, keyin yana bitta ko'rsatib o'taylik. Shu ham bu ham balonlari shunday, yumshoq balonlari, R11 22.5. Bu ham 2 moslik bo'lib, buni ham nimasi baquvvat, shu nimaday moslari. Bunga ham balon shu 11 ta. Endi buni razmeri har xil, tonnasi har xil bormi? Ha, bunga ham bor. 7.5 metrlik razmeri bor. Hop. Uni nimasi 7.5 metr bo'lib, kubatura 45. 45 kubatura 18 tonna yuk o'tiradi. Bunga ham bemalol 20-25 tonna yuk bosganlar bor. Bordi, u tomonlari ham bor. Mana buni ham tekshirib ko'rsatib qo'yaman. Bu avtofurgon tepasi nima qilmaydiganda? Mana do'stlar. Ko'rib qo'ysalaring bo'ladi. Xo'p, endi ichini ko'rsataylik aka, chopir tomonida, chopirlarga qulayliklar. Xo'p, mana endi buni men sizga ko'rsatib o'tsam, nimalari bor? Ish svetlari ham bor. Bu ham razmeri 9. 9 bunaqasi 2 40 ga, tepalari 2.5. Demak, hamma tomonlama puxta o'ylangan. O'ylangan. Bunda ham endi ichki salonni ko'rsatamiz. Shopir akalarimizga asosiy qulaylik, komfortni ko'rsatamiz. Barhamjon aka, konditsioner bormi? Konditsioner albatta bor. Qishda ham istadi. İstadi. Xo'p, va charchab qolgan odamgachi yotoq joylar bor, bemalol. Birtalik. Ha, bir kishilik bemalol yotishaveradi mazza. Xo'p, undan tashqari monitori bor. Zatniyni ko'rsatadi. Ko'rsatadi. Skoruslari 8 talik. 8 talik, zadni bilan 10 talik deyiladi. Xo'p. Buni endi eng shaxyor akamizga, Ravshan aka qulaylik tarafi birinchi mashinaga o'tirgandan keyin, sideni bo'lgandan keyin. Ash tomondan mana o'zim olib qo'yaman. Hozir nima qilsangiz agar, vazdushni sideni. Mana. Ha. Do'stlar, bitta like bosib yana bossangiz agar tepaga chiqib ko'tarilib, bu shopirlarimiz uchun juda katta qulaylik. Charchatmaslik uchun, komfort, uzoq yo'llarga borib kelgani katta qulaylik beradi. Xo'p, yana nimalarimiz bor aka? Endi qulaylik taraflaridan oladigan bo'lsak, birinchi tomondan sideniya, ikkinchisi gidravlika rul. Ha, yumshoq, shu rulaveradi. Keyin shaharlararo
i xalqaro nimamiz bu? Signalimiz mavjud. Ha, demak, shaharda pastroq, tashqariga chiqishgandan keyin balandroq cholishaveradi. Ko'rsatsangiz agar ana shu yerni ko'rsangiz. Mana shu yerdami? Bu shaharlararo. Ana bu xalqaro. Uh, xalqaro. Mana deysoman, keltirib qo'yishdi. Mana batta ham sharoitlarimiz bor ekan mana o'lkalar. Shofyor akalarimizga endi bar narsalari bo'ladi. Narsalarni qo'yishlari bo'ladi. Ana bu nimamizga shtorkalikni pardalar o'zining joyi bor. Joyi chiqarib qo'yilgan. Endi o'zlariga moslab ranglarini chiroyli qilib o'zlari tiktirib qo'ysalar bo'ladi. Xo'p, endi aka, eng asosiy joyi agar pulni to'lov qilishadigan bo'lsa 100% qanchada mashina olib ketishadi? Bu 15 kunda olib ketadilar. 15 kunda. Hozir chegarada tayyor turibdi bundan. 7.5 metrlik furgonlarimizdan ham. Bir tane narsani aytib o'tamiz. Hozir bonus sifatida aytdik bu video boshida. Bonus nima deganlarida furgonimizga 1000 dollar bonus bor. Nima uchun? Ulgurib qolsalar 5 donami 10 dona qolgan. Qoladi. Shuning uchun bonus boshlig'imiz aytdilar, shu bonusiga shu 1000 dollar skidkasi bor. I plus o'sha yangi partiyani olib kelish uchun. Ha. Shu tomonlari. O'sha tomonlariga 1000 dollar bonus chegirmalik bor. Xo'p, endi akalarimiz sizlarga to'lov qilib zakaz asosida ham olib keltirsa bo'ladimi? Boshqacha modellarida olib keberdi. Endi mijozlarning talablariga binoan misol aytsada endi baribir nimalari misol orqalari apshikalik, nimalari bo'lsa uni lekin kutish jarayonida olib keladi. Xo'p, aka yana shu yerga bitta savol, kimdirlar shuna 100% pul to'lov qila olmasligi mumkin. Yarmini to'lov qilib turib, yarmini bir o'zlari bank qilib olib keberilsa bo'ladimi? Endi bu mijozlarimizni o'zlariga bog'liq. O'zlariga bog'liq. Kredit, leasing o'zlari bizga shartnoma berib qo'yamiz. O'sha shartnoma orqali kelishgan holda bo'ladi. Qo'llaridagi pullarni beradilar, qolganini bank chiqarib beradi. Bajarilsa 15 kunda olib ketadilar. Eng qizig'i bu uzoq yaxshi olib keladigan daromadlardan biri biznes. Eng o'sha katta bizneslardan biri. O'zbekiston sharoitida bizda eng hamyon bo'lib shu ketadigan shu aytganimizdek ish uzuni puliga ikkita olib, misol biznes qiladigan akalarimiz ko'pincha shu shtorkalik avtofurgonlardan ketyapti. Lekin bu nimalardan to'xtalib qolmaymiz. Bizda texnikalarimizni ham ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Mana do'stlar, texnika tavozimiz bor. Chakman avtofurgon, Howo avtofurgon, samosvallardan bor. Ashlar tushib ko'rsatdi, lekin ma'lum ketdi. Ketdi. Asosiysi bularning ot kuchi qanaqa? Buni bularning ot kuchi Ravshan aka 270 ta ot bor buni ichiga. Bu shuning uchun 20 tonna 30 tonnagacha yukni bemalol yuklaydi. Xo'p, undan tashqari badaylarda ham va'da qildik. Bularni ham bitta bir qator qisqacha tanishtiraylik. Bizlarda faqat shu furgonlar bilan nima qilib cheklanmaymiz. Ana o'zimiz sifatimizni ko'rsatishimiz mumkin. Sement tavozimiz bor. Ana bu yerda chakman 25 tonnalik samosval bor. IFAV manipulyatorimiz bor. Mijozlar uchun salaym bo'ladi. So'raganlarga hammasidan bor. Bemalol mana biz sizlarga asosiy bitta zo'r ma'lumot beraylik dedik. Mana u tonnari tomonlarga o'tsa ham juda ko'p. Vodovozlarimiz bor, benzovozlarimiz bor. Demak, ishlari bitadi hamma tomonlarda. Ishga bor. Qanday nimalar savollari bo'lsa, texnikalar bor. Texnikalar bo'lsa, shunda pastda nomerlar qoldiramiz-ku. Telefon qilishaveradi. Bizlar Ravshanbekdan oldim desa ozmas bonus qilib bering aka. Bemalol aka. Sizning obunachilaringizga. Albatta, albatta. Mana ko'rsalaring bo'ladi. Hozir bu bitta joylari, bundan tashqari yana joylari ko'p. Mana ko'rsatsangiz mumkin. Eng pul topar nima qiladi deganimiz? Chakman X5000 tigachimiz bor. Ularni narxlariga kelib o'tsak, bu X5000 padushkalik varianti bor. 70 ming dollar i nima bor? Risorlik varianti bor. 65 ming dollar. Ha, demak, hamma tomonlama ishlarni bitirib beradilar. Bu bundan ham faqat chakmandan emas. Bizaga Howo A7, Howo T7 bor, Howo A6larimiz bor tigajlardan. Xo'p, Telegramda, xudo xolasa Telegram WhatsApplarda yozsalar rasmlari, hamma ma'lumotlarni tashlab berasiz, Bahromjon aka. Bemalol. Do'stlar, sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Bahromjon akamga rahmat deymiz. Shunchalik xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Hammada xato kamchilik bo'ladi. Kommentariya qoldiring. Keyingi videolarda xudo xolasa to'g'rilab ketamiz.